53 million. Toza mol aka, farod bilan 53 million. Suhbatga savdo qilyapti. Beray. Qancha, 1 million qoldi? To'y ketadi. Oybek aka, mardga mard 54 ming siz molni bermoqchisiz, to'g'ri? Ya. Yo'q. Yo'q, bu yerda har Ha. Qayerda? Bu xaridor bu to'yda 51 ga olib qo'yadi hozir. Qo'lni bersam. 3 million ketsang, akta. Ikkita navosimiz. Muborak aka. Oybek aka, siz 54 mingga bermoqchisiz, to'g'ri? Balandmi 54? Ha? Aka, siz o'zingiz aldamang. 54 million pul hozir mana shunday qo'lga tushadi, sotiladi mol. Akamni qiynamang, akam unaqa qiynaydigan bola emas-da. Yo'q, shunda. Yo'q, Oybek, qolib ketadi jang. 53 million pulni oy. Ertalamanglar, ular qiynamanglar. O'zi aylantirib qo'ydi, takani bosyapti. 53 million bo'lyapti mana akalar. Shahboz aka, go'shtlar qanchadan so'yapsizlar aka? 108 mingdan 110 minggacha so'yilyapti. 108 mingdan 110 minggacha. Mana akalar. Murojaat uchun 99lik 405 91 93. Telefon qilaverasizlar mana. Ikkinchi nomerda ham aytib qo'yaylik, 99lik 002 77 10. Buqa bo'lsa olaveradi aka. Olamiz, so'yamiz. Mana akalar, telefon qilaverasizlar.